Navodirul Usul kitoblarida Zayd ibn Aslamdan rivoyat qilinadi radhiyallohu anhudan. Ash'arilar Abu Musa Ash'ari, Abu Amir Ash'ari, Abu Malik Ash'ari kemada yo'lga chiqishdi. Hazrat Payg'ambar alayhisolamning yonlari kelish uchun. Va manzilga yetmasdan turib Payg'ambar alayhisolamga oz qolganlarda ularning taomi tugab qoldi. Shunda birlarini Payg'ambar alayhisolamga yubordi. Borib Rasulullohdan taom so'rab kel bizga, yordam bersinlar, och qoldik. Ularni biri kelib, endi Payg'ambar alayhisolamning hujralariga kirmoqchi bo'lsinlar. Ichkarida vahiy nozil bo'layotgan edi. Payg'ambar alayhisolam Qur'oni Karimdagi "Va ma min dabbatin fil ardi illa alalloh rizquha" oyatini o'qiyotgandilar. O'sha oyat nozil bo'lib turgan ekan. Yer yuzida o'rmalagan jonzot borki, uning rizqi Allohning zimmasida degan oyat. Haligi ash'ariylarning bir vakili oyatni o'qidida ichkariga kirmadi. Ash'ariylar har qanday o'rmalagan jonzot emas ular dedilar-da Payg'ambar alayhisolamning huzurlariga kirmasdan, so'ramasdan qaytib ketdi. Borib sheriklariga dediki, sizlarga yordam keladi, sabr qilinglar dedi. Sheriklar tushunishdiki, demak, bizda vakilimiz payg'ambarga uchrashgan, payg'ambarimiz yordam beraman deb va'da qildilar deb xursand bo'lib qolishdi. Ko'p o'tmasdan ikkita odam katta idishda taom ko'tarib keldi. Go'sht va nonlardan iborat bir taomni. Ular rosa xursand bo'lib taomlanishdi. Taom ortib qoldi. So'ngra kelinglar qolganini Rasulullohni o'zlariga yuboraylik, ehtiyoji bor odamlarga bersinlar deb taomni kelganlarga Rasulullohga eltib beringlar deyishdi. Ochligini ketkazishdi. So'ngra ular hammalari Payg'ambar alayhisolamning huzurlariga kelib bay'at qilishdi. Va dedilarki, ya Rasululloh, sizga tashakkur, bizga taom yubordingiz, ehtiyojimizni qondirdingiz, ajoyib bunday shirin taom yemaganmiz, dedilar. Shunda Hazrat Payg'ambar alayhisolam, men sizlarga hech qanday taom yuborganim yo'q, dedilar. Hech qanday taom yubormadim men sizlarga, desalar, shundan keyin ular bo'lgan voqeani aytib berishdi. Biz sizga bitta odam yuboruvdik, u odam shu gapni aytib kelganiga siz yordam berdingiz deb o'yladik, desalar, Hazreti Peygamber aleyhisselam şunu derken ekenler, demek Allah sizlerini rızlandırıptı degen ekenler. Allah sizlerini rızlandırıptı. Yani yeryüzde urmelegen canzat var ki onun rızkı Allah'ın zimmesinde. Rızk keç kaladı ama rızk adaşıp gitmeydi. Bravo'nun rızkını bravo yiyonmaydı. İnsan rızkını tola yemegünce dünyadan utmaydı.